Bu shovqin suron ichra doim sokin bir nido bor edi. Bir shivirlash. Mayin, ammo tinimsiz. Qanchalar uzoqqa qochmayin, u ortimdan qolmadi. Kun sayin kuchayib boraverdi. Bilasizmi, uyqu najot bo'ladi deb o'ylardim. O'y-xayollarimdan qochish uchun bir imkon deb. Ammo hatto uyqu ham menga dushman bo'ldi. Sukunat quloqni teshardi. Yo'qotganlarim aks sadosidek yangrardi. O'qilmay qolgan namozlarim, buzilgan va'dalarim, iymonimdan uzoqlashtirgan har bir bosgan qadamim. Bilasizmi, onam, Alloh rahmat qilsin, olamdan o'tganlarida xuddi kimdir ko'ksimni yulib, o'yib olgandek bo'ldi. Ilgari hech tuymagan bir bo'shliq paydo bo'ldi. Nima qilishni bilmasdim. Yillar davomida o'sha bo'shliqni to'ldirishga urindim. Lekin harakatlarim uni battar kengaytirdi xolos. Bir paytlar yosh, beg'ubor, umidga to'la bola edim. Hayotning sofligiga, iymonimning kuchiga ishonardim. Lekin yo'lda qaydadir o'sha bolani yo'qotib qo'ydim. O'zimni yo'qotdim. Qo'sim, Labbay ona. Beri kel o'g'lim. Bugun senga bir gap aytmoqchiman bolam. Bu dunyoda nimalarga duch kelmaysan? Bir kun kelib, men yoningda bo'lmay qolishim mumkin. Tushunyapsanmi? Tushundim ona. Allohga yaqin bo'lgin. Namozlaringni mahkam tut va doim tavba qilib istig'for ayt. Boshingga og'ir kunlar tushishi mumkin va albatta yaxshi kunlar ham bo'ladi. Xo'pmi o'g'lim? Xo'p Menga bo'ladi. so'z berishingni xohlayman. Hayotingda nima ro'y berishidan qat'iy nazar Allohdan uzoqlashma. Doim undan mag'firat so'ra. Namozni kanda qilma. Har qanday ish sodir bo'lishi mumkin o'g'lim. Tushunding-a? Allohning o'ziga qayt mening aziz bolam. Kelishdikmi? Kelishdik onajon. Ilohim, Alloh har bir ishingda senga faqat yaxshiliklarni ro'para qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ya Allah, ya Allah. 开门的水怕ya Allah. Allah mamkun ya. Ya Allah. Ochig'ini aytaman, bu oson bo'lmadi. Bilasizmi, Alloh subhanahu va taologa qaytish yo'li shubha gumonlar, mashaqqatlar va ojizlik lahzalariga to'la edi. Ammo oldinga tashlagan har bir qadamimda ichimdagi nur kuchayib, meni yetaklab bordi. Ilgari ko'zlarim ko'r bo'lib ko'ra olmagan o'sha nur. Hozir esa shu yo'ldan borarkanman, aslo yolg'iz emasligimni bilaman. Uning nuri menga doim yo'lboshchi. Hatto eng zimiston damlarda ham.